Bolam, tinchlikmi? Bu bilak chaqdimi? Sevgidan kuydim man, dada. E, qayog'ing kuydi, nima bo'ldi? Прикол qilmang, dada. Yo, без прикол, nima bo'ldi, bolam? Sevgan qizimni boshqa bola bilan ushlab oldi, представляешь? Qo'y, shunga siqilasanmi? Yo, mani nimam kam? Nimam kam o'sha bolada? Oshiq, sanda ko'p. Qo'y, bolam, siqilma, xonaga kir. Onangga aytaman, yig'ishtirib qo'yadi. Tozalab qo'ysin. Ha, tozalaydi. San sindiraver, onang tozalaydi, onang nimadir. Xayrli tong, sevishganlar. Kompot o'g'lim, qayerga? Sevgilim bilan uchrashuvga. E, kechirdingmi? Gaplashdim, просто qo'lidan ushlagan ekan, lekin yoqmabdi. Qizga yoqmabdimi? Yo, bola aytdi, yoqmadi, dedi. Man ketdim, sevgilim oldiga sevishib kelay. Yana qizi запал bo'ldi. Voy, dadasi oynani sindirdi shuningiz. O'chir shu muzikangni, ye. Nima bo'ldi yana, so'ltama? Nega aynan men? Sevgan qizim begona erkak bilan dachaga chiqib ketibdi bozorlik qilib. Shu dacha qancha ekan hozir sezonda? Прикол qilmang, dadam, menga. Bo'ldi, bo'ldi, jonga ham tegding, san bir sevmay ekan, ey. Sani dastingda mana onang bechorani qara. Har kuni uyni yig'ishtiradi, hamma narsani sindirding. Dada, hali o'g'li zo'r bo'ladi. Kim bo'ladi? Zo'r bo'ladi. Qachon bo'ladi? 1, 2, sog'lom hayot. Hello, Toshkent. Ha, kompot o'g'lim, yana kechirdingizmi? Kechirdim. Belidan ushlamoqchi bo'lgan ekan. Nima qilyapsiz? Chinnimisiz? Debdi. Kim aytibdi? Yana bola aytibdimi? Yo'q, sevgilim. Ah, xudoga shukur. Mana sevish kelay. Shuningiz kimga tortdi? Роддом da Nito tortgan. Ha? Akusher Nito tortgan, ey. Emasman qo'rqsam, emasman. Kompot bolam, sinmaydi u. Nimaga sinmayapti buningiz? Ya uydagi hamma oynalarni sindirganidan keyin polni akva romlardan qo'ydirdim. Ana shovqining qo'shnilarga eshitilyapti ekan. Bu romlarda eshitilmaydi. Baquvvat romlar, ishonchli romlar bu. O'ylama, yana nima bo'ldi? Yana запал mi? Sevgan qizimni rasmlari Telegram kanalda tarqab ketibdi. Voy, bo'lay, sharmanda. Qaysi kanalga? Да, любимая. На дома. Сейчас. Сейчас ухожу. Dada, man sevgan qizim bilan uchrashuvga chiqib kelay. Ya, soat kechki 1 bo'ldi. Qayerda ko'rishasan? Klubga chaqiryapti, bemalol gaplashamiz deyapti. Man ketdim. Qaysi klub aka? Shaxmatchilar klubimi? Balli qizlar klubimikin? Yayra kitobxon klubimi? Ya soat 1da qaysi klub ishlaydi? Faqat o'sha klub ishlaydi, turbasi bor.